Inson qachon o'sadi degan savolga javob beraman. Ya'ni bu shaxsiy rivojlanish, o'sha yaxshi yashashga bo'lgan intilish nuqtai nazaridan savol berilgan. Inson qachonki komfort zonadan chiqsa, ya'ni qulaylik hududidan chiqsa, sizda hamma narsa qulay bo'lsa, sizni o'sishingiz biroz qiyin bo'ladi. Sizda o'sha noqulayliklarni bo'lib turishi sizni yanada rivojlanishingizga turtki, talchok beradi. Man har doim o'zimni misol qilaman, chunki o'zimni yetarli tajribam bor va boshimdan o'tganlarim. Kimnidir tajribasini men gapirib bera olmayman, chunki men uni rost yoki yolg'onligini bilmayman. Men misol uchun o'tgan reelslarni ham aytdim, o'ziga to'q, yaxshi oiladanman, buni ustiga erka, kenja farzand bo'lganman. Lekin shunga qaramasdan Toshkentga ko'chib kelganimda meni akam ham, opam ham Toshkentda yashardi, hozir ham yashashadi. Ularni uyda yashashni xohlamaganman. Birinchidan jiyanlarimdan uyalganman, ular o'zi yoshi katta. Vaholanki men ayolman, mustaqil misol uchun bo'lmasdan musulmonchilik qonun qoidalarida ham bor. Men ularni qaramog'ida ham yashashim mumkin edi, lekin men uyalganman. Men mustaqil shaxsman, o'zim rivojlanishim kerak. O'zim keldimmi, shu qadamni qo'ydimmi deganmanda yotoqxona topib, dars berib, qo'shimcha xonadonlarga borib, dars o'tib, demak, daromadimni oshirib olganman. Birinchi kelganimda o'sha pullarim tugamasdan men o'sha pullarimga qo'shimcha pul topganman. Narxozda ishlardim, yarim stavka dars berishardi. Chunki o'sha paytda, bu 2014-13, o'sha 2017-18 dan avvalgi gaplar, korrupsiya juda rivojlangan payt, yarim stavka dars berishardi. Stavka qilib berishi o'zi stavka turardi. Va juda ham qiynalardim. Yo'l qidirganman, o'sha tanishlarimizga aytib, men ingliz, rus, matematika darslarini qildira olmayman. Ular tavsiya qilishgan badavlat xonadonlarga borib, farzandlariga matematika, rus tili, ingliz tilidan dars qildirardim. Mana hozir ular meni ko'rib turishgan bo'lsa, juda yaxshi eslashadi. Qorasuvga, Ibn Sinoga, General Uzoqovga 3 ta направлениyaga 3 ta avtobus metroda kunni issig'imi, sovug'imi demasdan borib, qo'shimcha ishlardim. Haftada 3 kun narxozda dars, qolgan kunlari demak, mana shunaqa qilib 2 soat bitta xonadonda, 1 soat bitta xonadonda. Xullas kalom, mehnatdan qochmasdan qo'shimcha daromad qilganman. Zona komfortda yashamaganman. Hozir ham zona komfortda yashamayman. Misol meni taniydiganlar yaxshi biladi. Men piyoda yurishni yaxshi ko'raman, piyoda yuraman sportdan tashqari. Faqatgina ob-havo noqulay bo'lsa, yukim bo'lsa, taksi chaqiraman. Lekin avtomobil xarid qilmayman. Ya'ni har doim siz shaxsiy, kasbiy, umuman hayotingiz davomida o'smoqchi bo'lsangiz, qulaylik hududidan chiqing, ana o'shandagina o'sasiz. Buni ko'pchilik aytgan, ko'pchilikdan ko'rgansiz, o'shalar qatori ustoz sifatida, mentor sifatida o'z tajribamdan kelib chiqib asoslanganligi uchun, aniqligi bu gaplarning hammasi hayotimda bo'lganligi uchun men o'zimni misol qilib keltirdim.